Chiqib ketyapti. Qattiq bo'lsa zo'r bo'ladi. Qaranglar, go'shtini so'yolasiz. Bu ne qiladi aka? Go'shtda endi va. Kuyruğuna, lag'man Go'sht so'ygandan keyin yema. Makron chiqaradi. Shisha kesasiz, yarim bosasiz. Sho'ra tuya. Tushmaraga bu. Ha, qarang. Tayinli. Tayyor qilib kesib bera turib qo'y. Tushpasi. Mana shuni tashlasa ham bo'ladi. 6-7 turdan. Katta tomoni pirojki bu. И mont qilaman siz, ha, o'ylang. Montdan bo'ladi. E, monti ham bo'laveradi. Bunday qilsangiz Cho'ng tushpara bo'ldi. Ha, monti. Bu mont bo'ldi. Bu monta bo'lib qoldi. Nechi pul? 60 so'm. Qancha so'm shuningiz? 60 so'm. Ha, bunalar ne xizmat qiladi? Bunday makron. Mana ular lag'man chiqaradi. Mana qarang. Omma buni xamirni qattiq qilsalar qilinglar, bo'lmasa qilmay qo'yinglar. Yopishib ketadi omma. Mana. Bu lag'monga bu. Lag'mon ekanda qadimgi. Qo'yishdan oldin manaqa pichoq setkasini olaverasizlar. Kerak emas pichoq setka. Makaroni ham bor, kesmasi ham bor, lag'moni ham bor. Bu qog'ozni yo'qotmasangiz, bu yerda retsepti bor. Mana shunga qarab xamirni qilinglar, qattiq qiling. Bo'sh qilsanglar mana bo'lib sharmanda bo'lasiz. Bunaqangiz 60 so'm, ha? Pelmen bilan mantu pirojki chiqaradi turgan. Ha, bu 60 so'm. 60 so'm. Ha, buna Bu 80 so'm. 80 so'm. Buna uchovi. Uchovi bu. Mana qarang, bunday bir Makaron chiqaradi, lag'mon chiqaradi, Kesma chiqaradi. Kesma chiqaradi. Bunday qilib. Bunday qilib olsangiz 100 so'mga beraman. Отдельно olsangiz bu 80, bu 60. Ne var? Uchta. Ha, buna ne buna? Ha, o'sha janag'il ekanda. Ketmay turinglar, bitta gul ham uni ham o'rgatib mana. Pechenye qilsangiz ham bo'ladi-da bunda. Qana ko'rsatingchi, ko'raylikchi. Ya bu qayoqdan chiqarilgan ekan? Toshkent, O'zbekiston. O'zbekistondanmi? Toshkentdan. Ha, молодец. Bu gulini qarab turing. Guli pichoq qancha? Bu ro'z atirgulni ham ko'rsatib beryapti. Keyin buni borib so'ramayapsiz. Buni quruq tozalang, suvlamang. Qizidaman, qizini ham qizaladi. Nomiy qizdirib olsangiz ham bo'laveradi. Qizdirmasam ham bo'ladi. Bo'laveradi. Agar suvlab qo'ysangiz mana ichiga Ne bo'lib qilatasiz? qoladi. Gul qilyapsiz, qarang, ichini tomon tayyorlaysiz. 10 ta kelsang bo'ladi buni. Buni duxovkaga solib pishirasizlar, pechenye qilasizlar. O'zi tayyorda. Ha, pechenye ekanda. Qarab turing. Birinchisi non cho'zib past. Qolgan terib chiqasiz, qator qilib mana. Yarim yarim qo'yib. Buni ham o'rganib qo'yinglar, kerak bo'lib qoladi. Qayoqdan uyrangan sen buni? Men o'qiganman, mana o'rab chiqasiz, aylantiraman. O'rtasidan teng kesib qo'yasiz, ikkita chiqadi. Bugun xamirlarim bo'sh bo'lib qolibdi, mana shunga. Va, rastra. Bu эме эметип калбайбы, жармашып. Вообще dadilsiz. Yog'lab, maylab. Meni xamirim bugun bo'sh bo'lib qolibdi, tushunyapsizmi? Bu yoqda pirojki, bu yoqda chuchvara, bu yoqda Ertaga keling. Bu yoqda pirojki, Mana bo'sh bo'lib qolibdi, manti, meniki, qarang. chuchvara chiqadi ekan. Ha, bunaqda lag'mon, kesma, makaron Mana shu chiqaradi. mana xamir bo'shligidan yopishadi. Qattiq Qattiq bo'lsa yopishmaydi. Pishirsam, suvga solsam, вообще bunday Ha, bo'shda xamir. Lag'man yaxshi, oshxonada yaxshi emas. Siz ertaga keling, xamirni ko'rasiz. Men xamir qilib chiqaman, ko'rasiz. Mana nechi pul ekan pichoq Bu 120 so'm. Oho. Bu pichoq qurchi tovuq? Ha, mынау ne shotka olgan ne bu? Bu ne? Qazon shotka. Bunimiz qanchadan? 60 so'm. 60 so'm. Mana shu komplektga Постоянно shu yerda bo'lasizmi? O'shtog'i bozordan kiraverishinde. Telefon nomerlaringizni aytib qo'ysangiz bo'ladi. 80 so'm. Shu uch o'taman. Telefon nomeri endi olaman. Telefoningiz yo'q hozir. O'sha yerdan izlab topayotganmiz-da. Mana shu yerdan topaverasiz. Ha, bo'ldi. Kelaverasiz. Mына көрдүңүздөрбү? Өтө адамдын колуна жеңил, көп нерсени чыгара турган, өтө элементарный нерселер экен, бирок пайдалана турган нерсе Өзбекстандан, Ташкенттен өндүрүлүп чыгарылып атат экен. Бул Оштогу кадимки Чукур базардын кире бериши, Ош базарынын кире бериши.